Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabinlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, ekspertlar, xush kelibsiz. Mana endi kunlar soviy boshlashi, qish yaqinlashishi bilanoq ommaviy axborot vositalarida bir sovuq shum xabarlar paydo bo'la boshlaydi. Falon joyda gaz portlash bo'ldi, mana yaqinda Chilonzorda yoki bir necha odam is gazi tufayli bevaqt olamdan o'tdi va bularning aksariyati o'zimizni beparvoligimiz, shu xavfu xatardan ogoh bo'lmaganligimiz tufayli sodir bo'lyapti. Mana o'tgan yili 70 dan ortiq odam, ming afsuski, mana shu nima deydi, texnogen ofatlarni aytish mumkinki qurboni bo'ldi. Qolaversa Vazirlar Mahkamasining o'tgan yilgi 2019-yil 754-chi qarorida odamlarni is gazidan xabardor qilish va bu boradagi targ'ibot tashviqotlari uchun mas'ul jurnalistlar deb alohida qayd etilgan. Shuning uchun ham biz bugun mana shu dolzarb va o'ta muhim mavzuga murojaat qilishga qaror qildik. Demak, yong'inlarni oldini olish, is gazinidan nima deydi kelayotgan falokatlarni oldini olish bizni bugungi ko'rsatuvimiz asosiy mavzusi hisoblanadi. Ko'rsatuvimizni boshlab bersangiz, ko'lami qanaqa mana? Darhaqiqat to'g'ri aytasiz. Umuman olganda, Favqulodda vaziyatlar vazirligi mana shu har bir faslni o'ziga yarasha, mana shu fasllar bilan bog'liq favqulodda vaziyat sifatida ko'radi. Aynan keling, mana shu kuz-qish mavsumida ko'proq yuzaga keladigan favqulodda vaziyatlar siz aytganingizdek o'sha texnogen favqulodda vaziyatlar hisoblanadi. Bular o'sha yong'inlar hamda is gazdan zaharlanish, har xil shu kuyish jarayonlari, bundan tashqari ovqatdan zaharlanish, portlashlar, ming afsuski bunday vaziyatlar uchrab turibdi. Albatta, keling masalani mohiyatini, muhimligiga e'tibor qaratish uchun birgina o'tgan yilgi bir statistik ma'lumotlarga to'xtalib o'tishimiz kerak. Aynan 2020-2021 yil kuz-qish mavsumida respublikamizda 6000 dan ortiq, keling 6600 dan ortiq, demak, yong'inlar yuzaga kelgan. Mana shu yong'inlarda ming afsuski 97 nafar inson halok bo'ldi. Bularda, bu is gazidan tashqari. Bu is gazidan tashqari. Nafaqat biz faqatgina is gaziga to'xtalmaylik, ko'proq, kengroq oladigan bo'lsak, ovqatdan zaharlanish bilan bog'liq, demak, favqulodda vaziyatlar, kuz-qish mavsumida qor ko'chkilari bilan bog'liq bo'lgan vaziyatlar. Aynan mana kuni kecha biz ko'rib o'tdik, o'sha Qamchiq dovoniga qor tushdi. Demak, dovonda ham o'sha kuz-qish mavsum bilan bog'liq, demak, favqulodda vaziyatlarning sodir bo'lish ehtimolligi ortdi. Bularga biz aynan shu kunlarda to'xtalishimiz kerak. Bugungi mana o'tkazayotgan o'sha tadbirimiz, ko'rsatuvimiz ham ayni muddao. Qaysiki mana hamkor tashkilotlar bilan birgalikda biz demak yuzaga kelishi mumkin bo'lgan o'sha favqulodda vaziyatlar qandaydir bir o'zini yo'nalishiga ega. Demak, yo'l bilan bog'liq yoki elektr energiyasi bilan bog'liq, gaz bilan bog'liq, umuman olganda o'sha ko'mir bilan bog'liq. Har qanday mana shu isitish moslamalarini to'xtaladigan bo'lsak, o'sha har qanday isitish jarayonida mana shu energiya resurslaridan biz, oqilona foydalanmasak ham biz, energiya resurslaridan foydalanish qoidalarini birgina ozgina buzilishi, demak, favqulodda vaziyatlarga sabab bo'ladi. Aynan aytib o'tdik, o'sha 97 nafar inson, demak, halok bo'lgan bo'lsa, bu 150 dan ortiq inson jabrlandi. Bu faqatgina yong'indan tashqari, yong'in bilan bog'liq. Endi is gaziga alohida bunga to'xtalamiz so'zimizni o'sha yakunida. Yana to'xtalishimiz kerak, mana shu yuzaga kelayotgan o'sha yong'inlar asosan aholi turar joylariga to'g'ri keladi. Demak, 6600 dan ortiq yong'inlarning shu kunda 86% aholi turar joylariga to'g'ri keladi. Bular barcha holatlar, demak, tahlili yuritiladi. Har qanday o'sha biz har bitta holatni tahlilini yuritganda shuni ko'rsatdiki, yuzaga kelayotgan yong'inlarning 31%dan ortig'ini elektr energiyasidan foydalanish qoidalarini buzilishi yoki o'sha oddiyroq oladigan bo'lsak, o'sha elektr o'tkazgichlarni nosoz bo'lib qolganligi yoki bitta manbaga bir nechta manbalarni uralishi, elektr pechlarini, demak, nosozlik holatlari, umuman olganda elektr energiyasi qoidalaridan buzilishi bilan bog'liq 31%ni tashkil etar ekan. 3dan 1 ekanda, demak. Qarang, endi keling yana to'xtalib o'tishimiz kerak, 28% uyimizda, demak, ochiq olovdan foydalanish qoidalarini buzilishiga to'g'ri keladi. Demak, o'sha xonadonda gaz plitasidan foydalanish, ya'ni ochiq olov, gaz plitasidan foydalanish ham albatta ochiq olov. Bunda o'sha kiyimlarni quritilishi
yoki o'sha gaz plitasining yoniga, demak o'sha pardani joylashganiga, boshqa bir holatlar. Endi 22% ni isitish pechlarini noto'g'ri o'rnatilganligi, noto'g'ri qurilganligi tashkil qiladi. Yuzaga kelayotgan yong'inlarning 22%. O'sha bolalarning sho'xligi ham bu joyda o'rni bor, sabab bor. Demak, barcha yuzaga kelayotgan yong'inlarning, demak 10% ga yaqinini bolalarning sho'xligi tashkil etadi. Yana bir raqam bor. Bu raqam aynan kattalar bilan bog'liq holatda ham yuzaga kelayotganligi. Demak, o'sha yotoq joyida tamaki mahsulotlarini chekishi, demak 7-8% yuzaga kelayotgan yong'inlarning mana shu 7-8% ni, demak o'sha yotoq joyida chekish bilan bog'liq, demak holatlar, ya'ni chekib uxlab qolishi, demak o'sha o'chmagan o'sha sigareta qoldig'ini, demak ko'rpa to'shagiga tushishi. Butun boshli oilalar yonib ketyapti-ku shu tufayli. Albatta, mana shu yong'inlar. Aroq ichgan, mast bo'lgan, sigaret chekib qo'lidan tushib ketib, bolalar uxlab yotibdi, olov olib shu bilan halok bo'lgan holatlar ham bordi. Aynan mana shu yong'in bilan bog'liq bo'lgani, is gazi bilan bog'liq bo'lgan, demak, favqulodda vaziyatlarni, demak, sababchilarini albatta biz bilamiz, lekin inson mana shu joyda bo'lib, uyda bo'lib, is gazdan zaharlanayotganligini sezmay qoladi yoki yong'in boshlanganligini, birinchi o'sha tutashi oqibatida tutundan zaharlanib qolishi. Bular o'sha, demak, indamas qotil turiga kiradi. Mana bular, demak, insonlarni hayotdan olib ketish ehtimolligi albatta yuqori hozirgi kunda. Endi albatta masala juda keng. Biz hali boshqa xabarlarga ham o'sha insonni ehtiyotkor ehtiyotsizligi tufayli sodir bo'lgan boshqa fojialarga ham ko'p to'xtalamiz. Ayniqsa mana is gazi, siz aytgan uni hidi bo'lmasa, ta'mi bo'lmasa, ko'zga ko'rinmasa, bu dahshatli bir qotil. Shuning uchun ko'pchiligimiz bilmaymiz. Is gazi bormi uyda yoki yo'qmi? Shu bo'yicha bir mutaxassis fikrini eshitsak, qanday sezishimiz mumkin? Bu juda butun mana talabalar, nechta? 5ta talaba. Shunday uxlab qolgan. Bo'ldi, ketdi, hech qanaqa birov ulgurmagan ham, turmagan ham. Bu qanaqangi bir dahshatli narsa ekanki, bu to'g'risida biz chuqur ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak. Marhamat. Qudus aka, o'zi is gazi bo'yicha keling bir tarixga nazar tashlaylik. İnsoniyat 2000 yildan beri o'tovlardan foydalanadi. O'sha qora uy deyishadi, o'tov. O'tovlarda o'sha eng qadimgi variantlarda ham tepasida o'sha tutun chiqaradigan teshigi bo'lgan. Morisi bo'lgan. Oradan emas, endi ochiq turgan. Oradan 2000 yil o'tib, insonlar shunchalik aqlli bo'ldiki, hozirgi kunda bizga dudburon kerak emas deb o'ylayapmiz. Bilmadim endi bu nimadan, lekin eng asosiy qoidani unutmasligimiz kerak. Hamisha yoqilg'i yoqqanda u tabiiy gaz bo'ladimi, siqilgan gaz bo'ladimi, o'tinmi, ko'mirmi, nima yoqsak is gazi hosil bo'ladi. Shu sabab har qanday yonish jarayonida chiqib ketadigan dudburoni bo'lish kerak. Shart. Albatta shart. U reklama qilib, mana bu pechkamizda filtri bor degan narsa, bu reklamadan boshqa narsa emas. Har qanday yonish jarayonini hosil bo'lgan tutun gazlari atmosferaga chiqarilishi kerak. Endi yana bir holatga e'tibor qilishimiz kerak. Mana o'sha qadim zamondan beri bizda o'sha sandaldan, tanchadan foydalaniladi. To'g'ri. Bu bo'yicha avvaldan o'sha o'tinlarni yorib qo'yish, mevali daraxtlardan o'tinni ishlatish, o'tinni quruq bo'lishi, uni to'liq yashnatib, qip-qizil cho'q bo'lgandan keyin sandalga solish, bu oddiy qadriyat. Lekin is gazi bo'lmaydi. Is gazi bo'lmaydi. Har qanday o'sha masalan o'tinni yoki ko'mirni biz oxirgacha yoqsak, faqat cho'q qoladi, zahri tutun chiqib ketadi. Biz mana shu narsani bajarmayapmiz. Eng asosiy muammo. Undan keyin mana hozir samolar yuqorida eslab o'tdi. Eng asosiy qoidalardan biri biz buzayotgan dudburonni avvalo o'rnatmaslik holati bor. Eron pechini qo'ygan, dudburonni joyi ham turibdi uyda. Lekin dudburon yo'q. Yonish mahsuloti bevosita o'sha yotoqxonaga chiqqan. Birinchi masala. Ikkinchi masala dudburonni noto'g'ri o'rnatish. Dudburonni qoidasi bo'yicha albatta chordoqdan 50 santimetr yuqoriga chiqish kerak. Chunki yuqori havo oqimiga tushish kerak u. Yuqorida havo oqimiga tushgandan keyingina uni tortish kuchi paydo bo'ladi. Undan keyin uni masalan tirsakda bukib, o'nga chapga qilib olib chiqish mumkin emas. Vertikal chiqish kerak. Ayrim hollardagina uni o'sha 70% ga bukishga ruxsat beriladi. Ayrim hollarda. Nima uchun? Chunki o'sha yonadigan mahsulot yuqorida aytdim, nihoyatda zaharli gazlar hosil bo'ladi. Bu inson o'sha katta odamning qonida 0.8 mg, yosh bolalarda 0.3 mg to'plandimi, bu o'lim holatiga olib keladi. Astag'firulloh.
Şunun için bizde mana şu oddiy qoidalarga rioya qilmaslik oqibatida endi biz hech qachon fuqarolarni ayblamaymiz. Bu yerda eng katta muammo bizning tashkilotlarda. Nima uchun? Biz targ'ibotni yetkazib bera olmayapmiz. To'g'ri. Targ'ibotni boshqa bir yo'llarni qilishimiz kerak. Balkim ozgina tasdiqlardan rolik ishlashimiz kerakmi? To'g'ri. Biz insonlarni o'sha haligi yurak yetib boradigan darajada qila olmayapmiz targ'ibot. Eng asosiy muammo. Undan keyin yana bitta juda katta muammo bor. Açık olovni uyga olib kirish. Mana yong'inga sabab bo'ladi. Yong'inga sabab bo'lmagan taqdirda ham agar o chala yongan bo'lsa, tog'orga solib uyga olib kirish holatlari bor. O'sha u ham is gazi bo'ladi-a? Is gazi hali chiqib ketmagan, tarkibida bor, xonaga chiqadi. Juda ayanchli holat bo'ldi. Kelin-kuyov, yangi kelin-kuyov o'sha yotoqxonasiga olib kirib vafot etish. Bu fojia-ku bu. Yangi oila. Mana shunaqa sabablar juda ko'p. Endi dudburonni to'g'ri o'rnatish, yuqorida aytdim. Yuqorida o'zingiz eslab o'tdingiz, mana mahallangizda kim oila, masalan, juda ko'p holat 99.9% holatda qishdan oldin dudburon tozalanmaydi. Mana standart holat bor. Qayerga o'sha dudburon to'g'risida hatto aytishingiz mumkinki, ko'pchiligimiz tasavvurga ega emasmiz. Xuddi shunday. Uylarni qurayapti, dudburoni yo'q. Chunki usta ko'p. Statistika bo'yicha men shu yaqinda qiziqdim, qarang. Ikkita davlatda nihoyatda is gazdan zaharlanish kam. Studiyaga savolda, patskaska qilaman. Bu davlatlar Yevropada joylashmagan, nihoyatda aqlli odamlar ko'p chiqqan va nihoyatda tartibli insonlar yashaydigan davlatlar. Qayer bo'lishi mumkin? Ikkita davlat. Birinchisi Yaponiya, to'g'ri? To'g'ri. Ikkinchisi Isroil davlati. Mana. Nega? Chunki fuqarolar o'sha har qanday eshitgan narsasiga qaraydi. Ikkinchidan yana bir narsa shu statistika davomida esladim, o'qidim men. Mana shu kitob ko'p o'qiydigan insonlar, kitob ko'p o'qiydigan, hali gap borki, kitob o'qigan insonlar televizor ko'rgan insonlarni boshqaradi degan. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Kitob ko'p o'qigan insonlar ma'lum bir joyga kirsa, studiyagami, maktabgami, balansaga kirsa, albatta o'sha devoriy gazetalarga qararkan. Va o'zida o'sha ma'lum bir ko'nikmani hosil qilar ekan. Chunki eslatmalar hamma joyda, mana balnetsalarda ham bor, maktablarda ham bor. Mana shu narsaga ham e'tibor qilishimiz kerak. Bu kitobning yana bir foydasini aytmoqchiman. Endi yana yuqorida qaytarib o'taman. Mana shu sabablarimiz bartaraf qilsakgina erishamiz. Joylardan axborot olamiz, standart vaziyat. Dudburon tozalanmagan, qush inqurgan, natijada o'sha yong'in mahsuloti nagarlar pastdan haligi inga yopishib to'liq blokada bo'lib qolgan. Natijada is gazi yuqorida aytdik, u ko'zga ko'rinmaydigan, inson sezmaydigan. Hidi ham bo'lmaydi. Hidi ham yo'q, inson sezmaydi uni. Uxlab qoladi-da, mana shunaqa uxlab qoladi. Endi eng yomon tomoni, inson uxlayotgan paytda zaharlansa, o'ziga kelgandan keyin harakatsizlanib qoladi. Juda fojiali holatlar bor, eshikkacha borib, eshikni ocha olmagan holatlar bor. Ana. O'shaning uchun nima uchun buni biz o'sha xalqimizning yuragiga tegadigan qilib aytishimiz kerak? Fojia. Bu yuqorida aytdingiz, oilaviy o'sha vafot etsa bu juda katta fojia. Bu xudo ko'rsatmasin. Boya o'sha Vazirlar Mahkamasining 754-chi qarori shuning uchun qabul qilindiki, siz aytgan ta'sirchan chora, bitta odam ham aslida Yaponiyada, Isroilda to'g'ri aytdingiz, Norvegiyalarda ham is gazdan endi deyarli ma'lumot yo'q-da. Avtohalokatdan ham ma'lumot yo'q. Bizda endi front har kuni 5ta mashina to'qnashdi. 4ta odam o'ldi, 2ta odam o'ldi. Har kuni bu frontdan xabar olayapmiz. Shu qadar bu boradagi o'zimizni beparvorligimiz, savodsizligimizki, meni o'zim guvohi bo'ldim. Pastda qo'shni dudburonni shaxtaga ulaganda, tasavvur qilasizmi? Bir soat ichida butun podyezd yo'q bo'lib ketardi. Mana sizga usta, mana sizga bilimimiz. Faqat Xudo asragan. Bir nechta odam yiqilib uxlab qolgandan keyin birov ko'rib qolgan. Bir soniya qolgan, bir soniyami, bir minutmi? Bu juda dahshat, buni Xudo ko'rsatmasin. Shuning uchun bu boradagi haqiqatni to'g'ri yetkazishimiz kerak odamlarga. Ehtiyot bo'lsak, 150 ta odam kammi? Butun mahalla degani bu, to'g'rimi, noto'g'rimi? Ya. Marhamat. Ta'minot jamiyat tomonidan bugungi kunda mana respublika bo'yicha 7 million 610 mingta iste'molchilarga gaz yetkazib beriladi. Shulardan 3 million 958 tasi tabiiy gazda bo'lsa, 3 million 652 tasi suyultirilgan gaz bilan ta'minlangan. Endi bizani jamiyat tomonidan
Ben şu istimolchilardagi gaz jihozlaridan to'g'ri foydalanish, xavfsizlik texnikasiga rioya qilganda foydalanish maqsadida o'tgan yilda, mesela yanvar oyidan hozirgi kunga qadar 2734 tadan ortiq chiqishlar qilinib, 1 million 200 mingdan ortiq eslatma bukletlar tarqatildi. Именно maqsadimiz nimaki, mana shu iste'molchilarimiz gaz jihozlaridan to'g'ri foydalansin. O'z boshimchalik bilan uydagi foydalanish tubigan gaz jihozlarini boshqa qo'l tuzumga ko'chirish yoki nimalarni ishlarini bajarmasin. Shularni eslatib, mana shu bilan birga hozirgi kunga qadar respublikamizdagi 3 million 298 ta xonadondagi gaz jihozlarini texnikada ko'rikdan o'tkazdik va uje qishga tayyor, xavfsizligi ta'minlangan holda o'z hammasiniki. Yo, mana ko'pgina ko'p qavatli uylarda dudbo'ron yo'q-ku. Odamlar balkonga olib chiqqan, o'zlari mo'ri qilib qo'ygan u 70 gradus emas, u tirsakday qilib 45 gradus, 50 gradusda olib chiqqan. Mana shular ham ko'pincha fojialarga sabab bo'lyapti. To'ppa to'g'ri qildingizki, hozir aytganingiz to'g'ri, bizda xizmatchilarimiz tomonidan mana shu iste'molchilarga uyiga borganda yana ki bize eslatmamizki, foydalanishda bo'lgan gaz jihozlar loyihada ko'rsatilgan xonada o'rnatilgan bo'lishi shartdi. İstimolchi o'z boshimchalik bilan mana shu loyihada ko'rsatilgan primor gaz plitasi bo'ladimi yoki bir isitish jihozi bo'ladimi, boshqa xonaga ko'chirish umuman mumkin emasdi. Lekin amalda qanaqa hozir? Amalda holatlar yuzaga keladi, to'g'ri, bor unaqa holatlar, lekin chora ko'rilyapti, ogohlantirish beryapti, joyiga shu loyihada ko'rsatilgan primor joyida o'rnatilishini biz qaytaramiz. Endi bugun bizni ko'rsatuvimizda asosiy mavzusi odamlarimizni o'zimizni ogohlikka chaqirish ekan. Qanaqa holatlar mana shunaqa fojialarga sabab bo'lyapti? Siz shu sohada mutaxassissiz, bilasiz. Analiz, bir tahlil bordir. Mana hozir agar bir statistikaga murojaat qiladigan bo'lsak, mana bu joriy yil 1-yanvardan shu kunga qadar gaz chaqnash va gaz jihozlaridan noto'g'ri foydalanish natijasida 66 ta holat yuzaga kelgan. O'shalar natijasida 60 ta holatda odam ko'z yumgan hayotda. Buni hammasi boyagi shu aytganimizdek, iste'molchilarimizni gazdan noto'g'ri foydalanishi. Masalan, nimaga noto'g'riligi? Qaysi ma'noda? Biz bilishimiz kerak-da shuni. Mana agar mana balkonga chiqaradi juda ko'pchilik. Bu hech kim uchun sir emas. Lekin hech kim bu borada mening javobgarlikni sezmaydi, lekin odamlar ma'qul bo'lsin deydi o'ziga. To'g'rimi, noto'g'rimi? Shu oshxonadan bir yotoqxona qilaman, foydalanaman deydi. Lekin bu o'lim bilan tugashi mumkinligi haqida biz tasavvurga ega emasmiz. Yana takrorlanishi mumkinki, haqiqatdan iste'molchilarimiz o'z boshimchalik bilan mana shu gaz jihozini boshqa xonaga o'zgartirib, boyagi talablarni bajarmaganligi sababli mana shunday holatlar yuzaga keladi-da. Birinchi navbatda biz ogohlantiramiz. Hech qachon nostandart gaz jihozlardan foydalanmasin. Boyagi o'rnatilgan gaz jihozlardan to'g'ri va maqsadli foydalanish tartibga qo'yish maqsadida nima qilamiz? Xizmat ko'rsatamiz-da biz. Yo, to'g'ri, lekin mana endi Samandarbek mana uyma uy yurganda u nafaqat o'zini hayotiga xavf solyapti, hechkani ko'chiryapti, hali zamonaviy hozir istadigan, issiq suv sovuq qiladigan dudboronsiz joyga o'rnatib qo'yapti. Bu buni javobgarlik bo'lish kerak. Mana 60 ta odam kammi? Bu yoq 90 ta deyapti, 70 ta deyapti. Har kuni odam halok bo'layapti. Buni hammasiga to'g'ri boy aytganimizdek, inson fuqarolarimizni o'zlari shu sabab bo'lmoqda buni kelib chiqishiga. Umuman olganda keling, gaz plitasi oshxonaga o'rnatildi. Oshxonaga o'rnatilgandan keyin uni demak, yuqori qismida o'sha dudboroni bor. Buni boshqa joyga ko'chirdikmi? Endi hech qanday biz o'sha dudboronni to'g'ri faoliyat yuritishini ta'minlay olmaymiz. Yuqorida aytganidek, umuman mumkin emas. Qaysiki bir nechta joyda buriladi tashqariga chiqib ketish uchun. Men gaz bilan bog'liq hozirgi sanab o'tilgan voqealarda to'xtaladigan bo'lsak, mana 60 dan ortiq holat yuzaga keldi dedik-ku. Mana shu rezina shlang orqali ulanishi, o'sha gaz bilan bog'liq holatni olaylik. Xonamiz mana shu xona deydigan bo'lsak, mana shu xonaga agarda ozroq o'sha gaz chiqadigan bo'lsa, xona havosini bir 11% ni yonadigan gaz tashkil qiladigan bo'lsa, chiroq yoqilganda yoki gugurt chaqilganda yoki o'sha mana ayrim hollarda kuni kecha bo'lgan holatlarda o'sha podyezdda lift ishga tushgan paytda podyezga to'lgan o'sha gazdan o'sha cho'q chiqish natijasida juda katta portlash yuzaga keldi. Demak, o'sha gazni agar joydan o'zgartirilmasa, agar o'chib qolgan taqdirda ham gaz o'sha yuqoriga chiqib o'sha dudboron orqali chiqib ketadi. Demak, buni o'zgartirdikmi?
boshqa bir vaziyatlarni keltirib chiqadi. Nafaqat is gazdan zaharlanish, hattoki portlashlarga ham sabab bo'ladi. Xo'p, endi kimdir nazorat qilish kerakmi? Biz masalan bilib bilmay ko'chiraversak. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Savol bor edi. Mana hozir ko'chirgan deyaptilar. Shu ta'sir choralari nimadan iborat ekan? Nima ko'r, nima chora ko'rilgan? Birinchi navbatda bizning xodimlarimiz borgandan keyin, ishda iste'molchini uyiga borgandan keyin uni o'chirib gazdan foydalanish taqiqlashimiz kerak bo'ladi-da. Nega deganda, bu nafaqat o'zini hayotiga, balki yonidagilarga, inson hayotiga ham xavf tug'dirmoqda-da. Shuning uchun uni joyiga biz qaytarish chorasini ko'ramiz baribir. O'zimizning xodimlarimizni jalb qilgan holda joyiga qaytaramiz. Boshqa ilojisi bo'lmaydi. Marhamat. Ko'pchilik hollarda mana shu is gazdan zaharlanishi mana shu iste'molchilarni chiqarilgan vazirlar mahkamasini 22 sonli 2 lavhasida hamma nimalar ko'rsatilgan. Masalan 13 bobni 139 bandida ko'rsatilgan. Masalan kichik bandida iste'molchiga dudburon quvurlarini va shamollatish kanallarini mavsumiy ko'rikdan o'tkazish majburiyati yuklatilgan. Mana shu qarorga asosan. Biroq borganimizda masalan bizning xodimlar borganimizda uyga kiritishmaydi. Men o'zim bilaman, hammasi yaxshi. Hech qanaqa tekshir hojati yo'q deb kiritmaydiganlar odamlar bo'lyapti. Ko'pchilik mana shu biz mana tahlil qilamiz u. Shu paytlarda ko'pchilik is gazdan zaharlanishi mana xodimlarni, gaz xodimlarni, bizlarni xodim yonga qarshi kurash jamiyat xodimlarni uylariga kiritmaganlardan bo'lyapti shular. Kiritmaydi. Nima kiritmaydi? Kiritmaganda deb aytadi, men bilaman o'zim dedi. Men dedi o'rgatish hojati ham yo'q. A bu boyaga aytilgan pul to'lashdan sal tortinadi. Endi pul masalan bizlarniki tekshirganda har bir shu mo'riga nimasiga 8500 so'm olinadi. Arzimagan ekan. Arzimagan pul. Coca-Cola ham bermaydi u pulga. Shunaqada. Mana masalan kelgan odamni masalan boya aytib ketishdi, Yevropada mana shu bizning hamkasblarni uyiga kelganda bayram bo'lar ekan. Boshqa odam keldi. Nima uchun deganda bu hayotini, turmush xavfsizligini saqlash uchun kelgan. Ular bizlarda boyaga aytayotganda ularda bir alohida boshqacha kasb hisoblanadi. Qorbobaga o'xshagan kasb. Ular kelgan odamlar ularni kasb. Shuning uchun boya hozirga aytayotganda mana shu o'zgartirish deyapti. Mana shu o'zgartirish ham mana shu 22 sonni mana masalan 143 bandida V bandida ko'rsatilgan. Gaz asboblar o'rnatilgan xonalar rejasini o'z boshimcha o'zgartirish, gaz asboblarining konstruksiya o'zgartirib kirishish, dudburon va shamollash kanallarini o'zgartirish va ularni to'sib qo'yish, dudburonlarni tozalash man qilingan. Biroq ular hammasiga tushuntiriladi, hammasi ko'rsatilgan, biroq boyaga aytganimda ana ruslarning bir maqoli bor, avus pride degan. Mana shu oxirida mana shu nima bo'lib qolyapti-da? Endi qarang, mana yangi uylar qurilyapti-da. Men o'zim guvohi bo'lganman. Ko'pchiligida dudburon yo'q. Ustalar qurayapti, lekin dudburonda ham qonun qoidasi bor-da. U o'ralgan bo'lish kerak. Siz aytgandek, tomdan yarim metr chiqib turgan bo'lish kerak. Ichiga plastmassa qo'yayapti, ba'zilarining ichiga. Plastmassa bekilib qolib, butun boshli oila mana o'tgan yili qayerda bo'ldi? Qaysi mahallada? Farg'ona vodiysida bo'ldi, Qudusda, Qo'qonda. Aynan o'sha plastmassaning o'rnatilish sabab. Qarang, qizigganda o'sha plastmassada o'zgarish bo'ladi. Eriydi, kengayadi, torayadi va o'sha siqilib qo'ygan joydan chiqib ketish oqibatida, demak, birta oila is gazi bilan bog'liq vaziyatlarda ming afsuski oilani halok bo'lgan holatlar juda ko'p uchraydi. Chunki o'sha xonadonda qancha oila bo'lsa, nechta inson bo'lsa, bir oila demak halok bo'lgan holatlar juda ham ko'p. Chunki uni hidi bo'lmasa, ta'mi bo'lmasa Marhamat. Mana hozir o'sha is gazi bo'yicha gapirishyapti. Siz mahallalarda yurasiz. Mahallalarda yuraman. Lekin shunga qaramasdan mana shunaqa narsalar bo'layapti. Nima qilishimiz kerak va shu kamchiliklar nimalardan iborat? Marhamat. Endi bu kamchiliklar masalan birinchi navbatda hozir o'tgan yili xuddi shu yerda yig'ilganimizda 720 ta firmalar ochilgan deb aytiluvdi. Hozir ular bilmadim, endi mintadan oshdim, boshqa qildimmi? Hamma boradi-da hokimiyatdan litsenziya olib, men dudburon tekshiraman, u qilaman, tozalayman, boshqa qilaman deb hozir odamlarni aldab pul yig'ib yurganlar ko'payib ketyapti. O'shani hisobiga boya mana bular aytganlaridek, sizning uyingizga masalan
firmadan keladi, mana shunaqa to'lashingiz kerak, svetingiz mana shunaqa yo'q-yo'q deydi. Sizdan pul olib ketyaptimi, ketidan bizdan ishchi kelyapti. Kecha to'ladimi u? Palanch formada keldi, vayni formada mana shunaqa deb siz uje bularni qayda olasiz. Haqiqiy specialist kirgizishmayapti. Ko'chadan kelganlar pul yig'ib ketyapti. Yo, bu qanaqasi endi u ko'chadan kelganlar haqiqiy mutaxassismi? Chunki endi dudboron tekshirsa, menimcha u oson ish emas. Masalan, yong'inga qarshi kurash jamiyati bir yilda bir marta Sankon Tex nazoratda bir oy mobaynida bolalar o'quv kursidan o'tadi. Qo'liga o'sha o'qiganligi to'g'risida hujjat beriladi. O'sha asosda, hujjat asosida, qo'lida instruksiya asosida boya mana siz ta'kidlab o'tdingiz-ku, pechka quradiganlar kamayib ketyapti. Pechka quradiganlar bor, lekin o'sha siz aytayotgandek qo'l bola pechka qurib ertaga javob bermaydigan naryodan kelgan ishchilar ko'payib ketyapti. Men bilaman deb qurib ketyapti-da, lekin arzimagan kunda o'sha xonadonda yo yong'in bo'yapti yoki pajar bo'yapti. O'sha bexabar usta, endi usta deymiz mayli, lekin o'shalar uyda egasi bilmaydi. Plastmassa truba qo'yib ketyapti arzon. Odamlarga arzon usta bo'lsa bo'ldi, lekin ani sifati masalan ertaga shu ne hasratda million ishlatib uy quradi-da, o'sha kerakli mutaxassisni chaqirib o'shani ko'rsatmayapti qurishdan oldin. Men masalan mana gaz idorasi xodimlariga savol bor. Marhamat. Masalan bitta proyekt qilish uchun xonadonga gaz idorasini xodimi boradi, proyekt chizgani. O'sha proyekt chizishdan oldin men bitta katolizni qo'yibsiz. Mana shu rayoningizda sizni o'sha dudbronni tekshiradigan inspektoringiz bo'lish kerak. Siz o'sha dalolatnomani o'sha inspektorga chaqiring deydi, ko'rikdan o'tkazib dalolatnoma taqdim qiling deydi. O'sha именно o'sha proyektda o'sha borib ko'rgandan keyin vitichkasi bor, shamollatish yo'li bor, portlash xavfsizligi bor talabiga javob beradi deb u akt bergandan keyin tuman gaz idorasi keyin unga loyihaga qo'l qo'yib ikkita loyiha qilib bittasi o'zida qoladi, bittasi xonadon egasiga beriladi. Hozirgi kunda shu aktlarga ham e'tibor berilmayapti umuman. Endi sizga savol. Mingta firma nima qiladi? Undan ko'ra mayli, odamni hayoti bilan bog'liq ekanda bu, to'g'rimi? Bitta odamni o'limi bevaqt bu fojia. Undan ko'ra haqiqiy mayli bir litsenziya olgan davlat idorasi bo'lgani yaxshi emasmi? Mana boyagi siz aytayapsiz-ku, pulni olib ketadi-da, bu jinoyat-ku. Bu jinoyat. Masalan, hozir qarang, masalan, o'tgan yili 34 ming xafasda qoldi. Bechora odam bilmaydi, men ham bilmayman. Mana qarang, bizga 8,5 ming deyilyapti. Bitta xonadondan 89 ming, 100 minglab pul olib ketishadi. Lekin kirmaydi. Kirmaydi. U keyin aytadiki, masalan, mana biz eslatmalar tarqatamiz, boshqa qilamiz-da, ularga telefon qilsa, yong'inga qarshi kurash jamiyati dema xotin tozalaydi, ular murojaat qillaring. Mana shunaqa gaplar. Mana yana bitta qo'shimchada, masalan boya davlatlarni aytdinglar, Rossiyada necha yilgacha mana shunaqa portlash bo'ldi, zaharlanish bo'ldi, boshqa bo'ldi-da, keyin o'sha davlat tomonidan bitta yong'inga qarshi kurash jamiyatini o'sha itda ham masalan oldindan sayz paytda bo'lib kelgan narsa. O'shani qaytadan tashkil qilishdi. Mana hozir masalan o'sha xonadonga kirsa kutib olishadi, boshqa qilishadi, ko'rsatishadi. Bizada-chi masalan endi odamlar to'g'ri, odamlarni ham to'g'ri tushunish kerak. Bir kunda masalan formada kelsa, uchtasi kelib tursa, odamlar ham endi to'lashim kerak ekan deb kimdir ko'rsatadi, kimdir ko'rsatmaydi. Lekin men o'tgan yili ham aytganman odamlarga iloji borishi o'sha mutaxassisga kuzda qish mavsum boshlanishidan oldin bir sidra ko'rsatish kerak. Nima bitta tumanni shu xodimlar o'sha tumandagi xavfsizlikni ta'minlashga kuchi yetmaydi. U mingta firmani nimasi kerak? Ular pul olsa-yu tekshirmasa. Endi firmani maqsadi tadbirkorlik. Tadbirkorlik pul yig'ish menimcha. Bu tadbirkorlikka kirmaydi bu demoqchi tekshirish. Buni maxsus ixtisoslashgan tashkilot tomonidan tekshirilishi kerak. Oldin masalan sayiz paytimizda mana shu har bitta xonadonga raygaz kuz qish mavsum boshlandimi tuman gaz idorasi aytardi. Mana shu xonadon egasi borsa, siz bizaga akid dema xotingizni olib kelasiz, keyin gaz yoqing deyishardi. To'g'ri. Juda qat'iy edi. Masalan, nimaga masalan gaz yonadi qachonki dudburon bor. Dudburon bo'lmasa, u yerda masalan zaharlanish, portlash, shunaqa narsalar ko'payaveradi. Sizning fikringiz bu borada nima deysiz? Bu firmalar nima
Bunu bir bu firmalar o'tgan yil ham gapirdik, bu yil ham gapirdik. Kimdir tasarruf. Masalan biz mana ko'rsatayotgan mana targ'ibot ishlari olib boramiz-ku mana shularni. Ular mana shu nomerlarni yozib olgandagi tegiga to'lash chiptasini yozib hech qanaqa nima qilmasdan pul olib ketishyapti ular. Yo, ayishma ko'rsatdi. Shuning uchun, yo, shuning uchun hayot mamoti bilan bog'liq oddiy qilib gapiryapsiz-da. O'lib ketyapti-ku odamlar. To'ppa to'g'ri, mana shuni aytibman-da. Ular pul yig'ani bilan ana shu o'lamayapti-da, shu xonadon egalarini ana shu hayotini nimaga xafosda qo'yayotganlarini tushunmayapti ular. Men ular bilan uchrashganda aytdim, sizlar buni qilmanglar. Tadbirkor kim? Tadbirkor mana zamonaviy uylar quryapti. Mana shu nimalar ishlab chiqarish bilan shug'ullanyapti. Bu qanaqa deb tadbirkorlikka bo'lishi mumkin kirib hech qanaqa ko'rikdan o'tkazmasdan. Masalan, biz mutaxassis bo'lish kerak, siz aytyapsiz, tirsak 70 gradus bo'lish kerak. To'g'ri, u mutaxassis ham masalan faqat pul olib ketish emas. Siz bo'lish kerak. 45 gradusgacha. Masalan deyman-da, undan ushdan ko'p bo'lmasdi. Uni bilish kerak-da, pul yig'ib ketgan odam. Ular menimcha xayolida ham yo'q-da. Gaz to'liq yonish uchun xonada masalan 8% 10% kislorod bo'lishi kerak. Ana 1% gaz yonish uchun 8% 10% kislorod bo'lishi kerak. O'shaning uchun etilganki, qatta gaz asboblari o'rnatiladi, tiydan shamollatish yo'li bo'lsin. Tepadan chiqadigan dudburondan tashqari shamollatish kanali. Xonaga yig'iladigan gazni chiqib ketadigan vitichkasi bo'lsin. Shamollatish kanali. Shamollatish kanali bo'lsin. Afsuski, lekin haligilar kelib, pul yig'ib ketyapti. Mana fojia nimada? Mana nima keyin mana masalan boyaga aytibgandek gaz 1 kub gaz masalan to'liq yonish uchun 10 kub havo kerak. Kislorod. Havoda endi kislorod havo kerak. A bular masalan yopib qo'yapti hamma narsani. Kiradigan boya aytibgan havo yo'q. Iz gazi o'zi nimadan foyda bo'ladi? Mana shu gazning to'liq yonish yonmasligidan foyda bo'ladi. Shundan foyda bo'ladi o'zi. Tortish kuchi bo'lmay qoladi. Tortish kuchi bo'lmagandan keyin to'liq yonmaydi. Keyin iz gazi hammasi xonadan o'tadi. Men ko'rganman o'sha namunaviy tekshiruvchilarni, ularning ventilyatori bo'lar ekan. Mana masalan, mana kirganda masalan, mana bunda qilib qo'yiladi, mana ko'rdingizmi, aylanyapti. Mana tortadi. Tortish kuchi bor degani. Dudburon ishlayapti degani masalan. Ularni qanday javobgarlikka tortish kerak deyapsiz? Bu mana kelar ekanda 80 ming olib ketsa, bu qip qizil eng og'ir jinoyatda. O'shalar tufayli mana ko'rdingiz, 5 ta talaba o'lib ketdi. Masalan, oilaviy shunaqa fojialar bo'layapti. Bu qo'rqinchli hodisa. Kelib pul yig'ib ketsa, bular endi nima deb atash kerak bularni? Tovlamachi deysizmi, nima deysiz endi? Ha? Qarang, mana bunday hozir tavsiya ham berib ketishimiz kerak, chunki bular ko'p hozir yetarli darajada. Mingta firma, yetarli darajada. Asbaroy tadbirkor bo'lsin, lekin kirib tekshir, shu pulingni halollar. Lekin u tekshiradigan, demak, uni maqsadi ham bo'lmagan. Aholini o'zidan ham so'rab qolgan bo'lardik. Agarda xonadoningizga mana shunday tadbirkorlar keladigan bo'lsa, endi hovuz ichidagi tadbirkor deylik, xizmat ko'rsatmasdan, demak, unga pul bermaslik kerak. U o'sha xizmatini ko'rsatsin. Ya'ni uyni o'sha chordoq qismiga ko'tarilsin, tom qismiga ko'tarilsin, dudboronni tozalasin, aynan o'sha gaz plitasiga xizmat ko'rsatsin va undan so'ng agarda uni xizmati yoqsagina, ya'ni uyni egasiga yoqsagina unga mablag'ini, pulini bersin. Mana shunday hozir yuqorida aytganimizdek o'sha tadbirkorlarni, o'sha qovchidagi tadbirkor, qo'shtirnoqchidagi tadbirkorlarni deb, demak, boshqa halol ishlaydigan, o'zini ishini ko'rsata oladigan insonlarni yoki shunday tadbirkorlarni, shunday bir tashkilotlarni ishiga dog' tushyapti. Shunday ekan, xizmatni ko'rsatgandan so'ng o'rtadagi shartnomani amallar bajarilgandan so'nggina o'sha kelgan tadbirkorga pul mablag'ini berishini so'raymiz. Mana shu joyga qo'shimcha aytaman. Mana aytib o'tdilar, hurmatli ekspertlar, bu juda jiddiy masala, bunga loqayt qarash mutlaqo mumkin emas, tomoshabin bo'lib turish. Chunki odamlar mana hozir ham xabar keldi, portlash bo'libdi. Albatta. Bu uni yaqinlari biladi nima fojia ekanligini. Marhamat. Hozir o'sha xonadonga haqiqatda kirganda o'sha mutaxassisni kirgizib, ko'rikdan o'tkazib, ularchi masalan nimada qo'rqitadi? Noto'g'ri o'rnatilgan, boshqa ishtirof qilaman, boshqa qilaman deb. Ashtira vaholanki u yo'narsa.
İşte, mesela o şey kemçeliğini aldı, iki gün, üç gün mabaynede kımasız, iki gün yine tuman gaz idarası gibi yeremem, başa kılamem. Mesela adamla iştirap kılamem, bunda kılamense adamla korkadı ve tuğla varışım gereken tuğla varadı. Onu mesela iştirap emez, aldın, o şey bizden balı varsa itedi. Ben bu deyime hotizna atıyorken, okey, bu siz de veremez. Bana adli misal, mesela neşte neşte handallarını balı varışadı, bana küz başlandı, her günü telefon buluşadı. Obkep qo'yishadi, qilib beramiz, boshqa qilamiz. Lekin ko'pchilik o'sha ishtirab deb qo'rqib qutadi. O'sha oddiy xalq masalan ko'rib turibdi, shular bilsin. Hech qanaqa masalan 1 kun, yarim kun, 2 kunda ishtirab bo'lmaydi. 3 kun, 1 hafta muhlat beriladi bajarish uchun. Uni mutaxassislar biladi yana kelib. To'g'rimi? Mutaxassislarga murojaat qilib, o'shani to'g'rilagandan keyingina qilinadi. Xuddi shunday savol bo'ldi-da. Xo'p, bularga qarshi qanaqa ta'sir chorasi ko'rish kerak? Mana balkim favqulodda vaziyatlar vazirligi buni nazoratga olish kerakdir. Bu haligi firibgarlar yurib 100 ming olib, 80 ming olib odamlarni o'limiga sabab bo'layotganlarga qanaqa befarq bo'lish mumkin? Balkim vazirlar mahkamasiga taqdimnoma kiritish kerakdir. Chunki mana Rossiyada ko'rdingiz, qayta tikladi. Hali bu podiyest portladi, hali u podiyest portladi. O'zimizda Chilonzorda portladi. Hali ham odam yo'q ekan. Odam bo'lganda qancha odam yangi uy buzilib ketardi. Qanaqa taklif? Bitta taklif ham aytaylik-da. Marhamat. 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 Qo'ldan kelgancha men savolga o'zimni taklifimni bermoqchiman. Yo'q, taklifda endi. Taklif, ha, taklif. Chunki ozgina shu sohada tajribamiz bo'lgani uchun aytmoqchiman, yana noto'g'ri bo'lib qolsa ayb kelib yurmaysizlar. Tajribadan kelib chiqib aytmoqchiman. Boya to'g'ri aytdilar. Haqiqatdan ayrim qo'shtirnochidagi tadbirkorlar har xil harbiy dala kiyimiga o'xshagan kiyimni bor turib o'zini favqulodda vaziyatlardanmiz deydi yoki yon xavfsizligi xizmatidan deb tanishtiradi. Shu boy aytgan gap. Formalari ham boshqachada o'zicha. Shunaqa shunaqa joylari. Uni qo'yib, ha? Endi u yerda nima qilsin? Bu menimcha bu ham hammaga mumkin mas'ul endi. Pagoni bor. Ha? Ha? Bu yo, ular kiyib yuribdi-da, bilmaysiz endi. Formada kelsa odam. Ishonamiz, marhamat. Shunaqa joylari bo'ldi. Endi fuqaro nima qilsin? Uyiga taqillatib kelgandan keyin shunaqa ekan degan fikr bo'ladi. Endi unda fuqaroda har xil o'zimdan o'zi ovora bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun bir taklifim bor edi. Masalan, tadbirkorlik subyektlarini biz ularni faoliyatiga aralasha olmaymiz. Favqulodda vaziyatlar vazirligi, bu davlat organi, bu favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida davlat yong'in nazorati organi ham bor. Biz tadbirkorlik faoliyatiga aralasha olmaymiz. Bular masalan yong'inga qarshi kurash jamiyati shahar filiali, bular nodavlat notijorat tashkilot. Bular ham qonun hujjatlari bo'yicha bular o'zini o'zi boshqaradigan xo'jalik organi. O'sha tushayotgan pul mablag'idan ishlash kerak. Endi bularni o'sha adliya boshqarmasidan ro'yxatdan o'tgan ustafi bor. Uni funksionalni vazifalari belgilangan. Asosan meni bilishimcha, men o'qigan o'sha ustaflarda bular yana shu boshqa xizmat turlarini targ'ibot tashviqot o'tkazishadi. Keyin aholini keng qatlamini shu masala bo'yicha xabardor qilish kerak va o'sha belgilangan preskurant bo'yicha bular aholiga o'sha ko'rik o'tkazib va dudbronlarni ta'mirlash, qurish, ularni texnik ko'rikdan o'tkazish kerak. Qolgan tadbirkorlarni taklif berardim. Masalan, ularni ham bir ustaflarini ko'rish kerak. Ustaflariga asosan ishlayaptimi yo'qmi? Keyin bular masalan bitta narsani aytmoqchiman. Mana masalan hozir aytasizlar-ku, shunaqa insonlarni hayotiga xavf soladi, mana shunaqa to'g'ri ishlamasi. Masalaga aytmoqchi edim. Men Toshkent shahar hokimiyati bilan hamkorlikni yo'lga qo'yib imkon qadar targ'ibot tashviqot qilib, masalan, tadbirkorlar qanaqa qiladi? O'zini saytini ochadi. O'zini Facebookda, Telegramda kanallari bo'ladi. Masalan, o'sha Toshkent shahar hokimiyatida ishlaganda, hamkorlikda ishlab, masalan, ularni prestasidan foydalanib, masalan, hozir emas buni, yozdan harakat qilish kerak. Yozdan harakat qilib, aholiga tushuntirib borish kerak. Hozir globallashuv paytida informatsiya ko'p, hamma o'zi bilan o'zi ovora. Nima deydi? Tirichilik. Shunga ularga informatsiyani yetkazib turish kerak. Masalan, reklamada har doim masalan bitta mahsulotni ko'rsatib turadi, shuni
olish uchun. Sizlar ham bu masalada media bo'yicha sizlar orqada qolib ketasizlar. Xafa bo'lmanglar menga. Bu chunki insonlar mana nodavlat notijorat tashkiloti bu oddiy kichkina qog'oz bilan siz ko'rsatganingiz bilan meni fikrimcha, men noto'g'ri gapirayotgan bo'lishim mumkin lekin qasdir ma'noda, lekin buni targ'ibotini kuchaytirish kerak. Bu insonlarning hayotimdan bog'liq emas, ularni funksiyalari, masalan, ishlash. Agar shunga imkoniyatingiz bo'lmasa, sizlar shu davlat organi yoki hokimiyat organlariga chiqinglar. Ko'rsatinglar. Mana bizani preskurant, mana shundan biz nalog to'laymiz yoki shu orqasidan biz o'zimizga texnologiya sotib olamiz. Lekin bizda bu narsada mana qo'shtirnochilik tadbirkorlar funksiyasi, vazifasi boshqacha, lekin boshqa ish qilyapti. Kelinglar, bunga biz huquqbuzarlik insonlarning huquqlari buzilmasligi uchun reyd o'tkazaylik. Masalan, hech qanday xizmat ko'rsatmasdan pulini olib ketyapti yoki qo'rqityapti. Shunaqa narsalarni targ'ibot qilish kerak, keyin reyd o'tkazish kerak. Hech narsa huquqbuzarlik, jinoyat shunda ochilmaydi. Yo ariza bo'lish kerak, yo uni tadbir asosida ushlash kerak. Buni masalan kak mutaxassis sifatida sizlar shuni hokimiyat vakili organi bilan hamkorlikda shuni yo'lga qo'ysangiz, keyin qolgan hokimiyat organlari ham viloyatligini ham shuni mexanizmini tatbiq etib harakatni yo'lga qo'yadi-da. Agar sizlar buni xalqqa ko'rsatmasangiz, reklamasini qilmasangiz yoki hamkor tashkilotlarni pressasidan foydalanmasangiz yoki ommaviy axborot vositalari orqali keng yoritilmasa, xalq bu to'g'risida ma'lumotga ega bo'lmay qoladi. Natijada mana o'sha boshqa tashkilot kelib turib pulini olib ketadi. Asosiy specialistlar, mutaxassislar kirganda ularga keyin uzr kechirasiz, men pulini to'lab qo'yganman deydi. Keyin uje bu pozna bo'ladi. O'shandan keyin o'shaning uchun keyin men bitta narsani iltimos qilardim, bu jurnalistlardan ham, boshqa mutaxassislardan ham hudud gaz ta'minotidan iltimos qilardim. Mana shunaqa pul yig'ib ketadiganlar to'g'risida agar anaqa ma'lumot kelib qoladigan bo'lsa, ichki ishlar organlariga yoki huquqbuzarlik nima deydi, huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilishni so'rab qolardim-da. Insonlarni o'shanaqa firibgarlarga qurbon bo'layotgan holatlarni bilib turib, biz ularning ishiga aralasha olmaymiz desangiz, u xalq kimga murojaat qilish kerak? Bizda davlat organlarida hammani o'zini Vazirlar Mahkamasini qarorlari bilan, nizomlari bilan vazifa, funksiyalari, majburiyatlari yuklatilgandi. Biz fuqarolar, masalan, favqulodda kimdir shug'ullanish kerak. O'shaning uchun, bu yerda media markaz orqali insonlarning bilimini, huquqlarini oshirish kerak. Bilim ko'nikmalarini oshirish kerak. Masalan, oddiy misolda, masalan, o'sha kim nazorat qiladi is gazini oldini olish bo'yicha? Qaysi organ nazorat qiladi? Birinchi shundan bilish kerak. Mana hozir Vazirlar Mahkamasining 22-yillik qarori bor. 18-yildagi, 2018-yildagi. O'sha yerda hamma narsa belgilangan. O'shani olib, o'sha asosida. Hozir men to'g'ri tushundim sizni. Hozir demak, hech kim javobgar emas. Firibgarlar firibgarligini qiladi. Tekshirmasan, sizlar aytayapsizlar, 80 mingdan pulini olib ketadi. Yana bechara aholi aybdor. Bunga qanaqa yo'l qo'yish? Kim ularga litsenziya beradi? Kim beradi? Masalan, litsenziya olaman degan odam imtihondan o'tish kerakdir. Xuddi saka, bitta narsa, hali boya aytdilar, litsenziya bermaydi hech kimga. Kim oladi ularga? Ular litsenziya yo'q, ularga hokimiyatdan yagona darajadan ustav qo'yadi, ularni boya aytdilar-ku, to'g'ri aytdilar. Masalan, yo'q, kim yagona darajadan ham masalan haydovchilik guvohnomasini bermaydi-ku, misol uchun. Oldin imtihondan o'tish kerak-ku, chunki bu ham o'lim bilan o'ynashish bilan barobarda. O'lim bilan o'ynash, bu o'lim bilan o'ynash. Masalan, iskazi o'sha boya yetishdi-ku, tilsiz, yovsiz ajal. Mana biza uchastka uylarga berdik o'shalarni. Nechta rayonlarda janjal bo'ldi, to'polon bo'ldi, uchastka uylarga berdik. Uchastka uy menga savol beryapti. Bularning aybi nima? Tadbirkor, tadbirkorligini qilyapti deyapti. Aybi nima deyapti? Men pul yig'ish tadbirkorlikka kiradim tekshirmasdan. Endi shunaqa deyapti de. Keyin men aytdim. Xo'p, ko'rdingizmi mana shu yerda hozir hech kim buni bir vazirlik bo'yniga olgisi kelmayapti-da. Samandar. Mana bechara xalq bu oldingi ko'rsatuvda ham aytuvdik. Bir qishloqqa kelar ekanda Damasda. Butun qishloqdan pulni yig'ib ketar ekan, bo'lmasa shtraf bo'ladi deb. Bu firibgarlikdan, firibgar mayli odamni o'limiga sabab bo'lmas, bu firibgarlikdan ham og'ir narsa. Mana nima uchun shunaqa
balonlar portlayapti, is gazi ko'payib ketyapti, odamlar halok bo'layapti. Sizning fikringiz qanday? Masalan, siz nima deysiz? Bu yechimini topishimiz kerak-ku. Mayli, nimaga jamiyatga savolim bordi, o'sha mayli firmalar yo'q bo'ldi deylik. Respublikaning qancha foizi hozir qamrab ola olasiz? Marhamat. Endi yagona masalan tashkilot bo'lgandan keyin, masalan, yo'q, siz realni gapiring. Hozir kunda qanchasi qamrab olyapsiz? Respublikani mi? Biz shaharda ishlayapmiz hozir. Xo'p, mayli, shaharni to'la qamrab. Qayerda tursak-a bundayda, qayerda ochib qo'ysa tadbirkorlik paydo bo'ladi. Mana hozir yuqorida aytildi bizning hamkasbimiz tomonidan. Iltimos, buni tadbirkorlik demang, odamlardan pul yig'ing. Buni tadbirkorlik deb u hujjat olgan hokimiyatdan. Tadbirkorlik. Narsada Quddus aka, mana oddiy misolda, davlat xizmatlari yagona davlat xizmatlari bor agentligi. Yagona darcha deydi. O'sha yerga borib turib, tadbirkorlik sifatida men firma ochmoqchiman desa, ochib beradi. 1 soatda ochib beradi. Hozir muammo emas. Ustafida hamma narsa belgilangan. Hamma tadbirkorlik turlari belgilanganda, taqiqlangan, qonun bilan taqiqlanmaganda, o'shanga yarasha bu o'ziga yana ustaf qiladi. Kiyimini kiyib olib turib, biz ishlaymiz. U mutaxassismi, mutaxassis emasmi? Unga hech kim litsenziya bermaydi qonun hujjatlari bo'yicha. O'shandan foydalanib, bular hech qanaqa bir oson yo'li prost tadbirkorlikni men tadbirkorman degan niqobda oson pul topadi. Lekin buni masalan oddiy misol bu qiyin masala insonlarni hayotini xavf ostiga soladigan ish bilan shug'ullanadi. Pulini olib turib xizmat ko'rsatmasdan olib ketish. Yo'q, bu firibgarlik. Xo'p, endi shunga qanaqa jamiyat loqayt bo'lish mumkin? Yagona darcha qanaqa berish mumkin? Qanaqa biz jamoatchilik yo'l qo'yishimiz kerak? Yagona darcha beryaptiki masalan. U dedi tadbirkorlik subyekti apteka ochsin deyapti, paynet, maynet shular hammasini beryapti. O'sha tadbirkorlik ustafiga bular bitta punktiga kirgizyaptiki, masalan, ularda dudbiron tekshirish emas, dudbiron ta'mirlash, masalan, o'sha pechkani borib tozalash, ta'mirlash, lekin ularni ustafida yozilyaptiki, o'sha xonadonga akt berish mumkin emas. U aktni maxsus ixtisoslashgan tashkilot beradi. U bitta yo'nalish bo'yicha yuradi. U masalan anu svetiga qaramaydi, boshqasiga qaramaydi. Imini o'sha dudbroniga qaraydi, tortishini ko'radi, o'rnatilganiga bo'yicha akt beradi. Ha, o'sha akt asosida ertaga portlash bo'lsa, yong'in bo'lsa, boshqa bo'lsa, ular javob bermaydi. O'sha yozgan odam javob beradi, lekin ular javob bermaydi. Ular tadbirkorlik subyekti. Bu noto'g'ri. Buni taklifingiz nima qilish kerak? Taklifim endi odamlarga biz to'g'ridan-to'g'ri masalan endi nima deyman, masalan endi bu narsaga mas'ul tashkilot masalan endi hozirgi paytda MCS bo'yapti. O'sha MCS qoshidami yoki bir adelni tashkilot qilibmi, bir mana shu narsani ko'rib chiqib bitta tashkilot qilib, o'sha butun respublika bo'yicha mutaxassislarni yig'ish kerak. Bu haqiqiy dudburonchi, haqiqiy dudburonchilar gaz bilan shug'ullanadigan mutaxassis pechkachi bo'lish kerak. Masalan, 1 yil ichida balkim MCSda o'qish ochishimiz mumkin. O'sha narsaga bitta narsa aytib ketaman, hozir bu bo'yicha. Chunki bunday tashabbusda hozir biz yana odamlarni hatto Vazirlar Mahkamasini o'sha 754-chi qarorini eslatdingiz. Bu bizani ham zimmamizga yuklatilgan. Biz ham sababchi bo'lib qolamiz agar xaspo'shlab ketsak. Siz ham sababchi bo'lasiz. Bu hayot bilan bog'liq masalada. Buni tadbirkorga berib bo'lmaydi. Lekin odamlarningcha ko'pchiligi bilmaydi. Iskazi bir pasta masalan o'lib qolishini, bir pasta aniq bil, hitsiz, tamsiz, uchi qani odamni kakkani elitib, bir pasta uchi oyoq qo'li ishlamay qoladi. Nima? Marhamat. Bu masala bo'yicha o'sha o'tgan yil ham o'zingiz boshchiligingizda mashta ko'tarildi. Lekin yechilmayapti. Mutasaddi hech kim bo'yiniga olmayapti buni. Buni bu masala bo'yicha o'sha qaror loyihasi tayinlangan turibdi hozir muhokamada. Bu yaxshi tizimli ishlash uchun hozir ekspertizadan o'tib, hozir shu tasdiq uchun tayyor turibdi. Bu narsa ko'tarilgan. Lekin hozirgi vaziyatdan kelib chiqib aytamiz, insonlarni, fuqarolarni bilim ko'nikmalarini, huquqlarini o'rgatish kerak ko'proq. Tadbirkorlik subyektini qarasa, xizmat ko'rsatuvchida uslugada. Agar xizmat ko'rsatmasdan pul olib ketish qaysi davlatda bor? O'shaning uchun nima xizmat ko'rsatasan? Bizda shunaqa tavlamachilar ko'pda do'stim, mana aytilyapti-ku. Odamlar o'shaning uchun bilimini hozircha bu tizim yakuniy tizim bo'lguncha fuqarolarning bilimlarini oshirib turish kerak. Lekin aytish kerakki, baribir mana shunaqa baribir dudburon tozalatish kerak. Nimagaki o'sha is gazini oldini olish oladi bu. Zaharlanish, is gazi zaharlanishi yoki o'sha tabiiy gazi xonaga to'planib qolmasligini oldini oladi.
o'sha bu tashkilotlar orasida ham tadbirkorlar bor shunaqa haqiqiy xizmat ko'rsatadigan. Lekin ayrim shunaqa tadbirkorlik subyektlari bo'yotida bu fuqarolarning o'sha noroziligi sabab bo'ldi. Endi bilasizmi, mening taklifimda, mening balkim noto'g'ridir. Insonda hayoti o'limga olib kelish mumkin bo'lgan holatlar bilan holatlar uchun mas'ul bo'lgan tashkilot bu juda jiddiy tashkilot bo'lishga qo'shtirilsa tadbirkor bo'lishi mumkin emas. Boyaga aytganimdek, Rossiyada borsa kutib olishadi, xursand bo'lib. Bilishimiz kerak mana bu odam keldimi? Men mana shu ray gazdanman, paloncha paloncha, mana nomerim. Men bu keyin javob ham beradi o'sha yerda. Astag'firulloh, portlash sodir bo'lsa, bu odam javobgarlikka tortiladi keyin. Nimaga o'z vaqtida qaramadi? Masalan, qaysi rayonda kimdir o'lsa, kimdir zaharlansa, masalan, yong'in qarshi kurash jamiyatiga prokuraturadan xat keladi. Boringda o'rganib bil bering. Masalan, o'sha yerga borsak, firma akt yozib ketgan, boshqa qilgan, o'qigan, buqigan. Biz o'sha dalolatnomani keyin prokuraturaga taqdim qilamiz, ular keyin o'sha bo'yicha ish ochadi. Ularni yana bitta narsasi bordi. Ularda misol uchun xizmat ko'rsatishga pul olish haqli, ustafida hamma narsa ko'rsatilgan. Lekin ular profilaktika bilan xizmat ko'rsatishni bir-biriga aralashtirib yuborgan. Ular profilaktikaga pul olinmaydi. Sochi uyiga boradi, tushuntiradi. Yuzma qiling, buni qiling, mana buni to'g'irlang. U narsaga pul olinmaydi. Ular aslida ular profilaktika bilan xizmat ko'rsatish bir-biriga aralashtirib yuborgan. Ya'ni uyiga boradi, tezroq pul olib, pul undirish maqsadida o'sha profilaktikadan ham pul oladi-da. Profilaktika profilaktika maqsad pul olish. Ha, maqsad pul olish. Xizmat ko'rsatib pul olish emas, tezroq pul olish. Tezroq bu qo'shnidan olsa, unisidan olsa, unisidan tezroq shu mahalladan sipirib ketsa-da. Xizmat ko'rsatmay pul oladigan firibgarlardan biz xalqimizni, iste'molchilarni biz qat'iy himoya qilishimiz kerak. Bu bizning vazifamiz, burchimiz. Mana mana shu boya aytganimizdek 22-chi qaror bilan belgilab berilgan, bizlarga yuklatilgan vazifa bir yilda 2 marta har bitta gazlashgan xonadondagi gaz jihozlariga texnik xizmat ko'rsatish faqat bizga ta'minotchiga yuklatilgan. Ta'minotchini vakili borib, bir yilda 2 marta bir marta profilaktika qiladi, bir marta texnik tashxisdan o'tkazish shart. Faqat gaz ta'minoti vakili boshqa masalan tadbirkorlik subyektlari uni qilishga vakolat berilmagan. Nega deganda buni orqasida inson hayot turibdi, mas'uliyat turibdi. A u dudbo'ronchilarni ham o'zlaringa qo'shib olinglar bu masalan xizmatini. Uni qo'shish bizda emas-ku. 488 mingdan biz ham chegaralarimiz belgilab berilgan qaror. Yo'q, sizlar ham masalan o'zlaring o'qitasizlar ularni. Mayli tadbirkor bo'lsin, mayli, lekin quruq pul yig'masinda sizlarni tarkibingizda bo'lsin. Bu bunday olganda daromadli soha ekan, pulli ish ekan. Nima uchun shu paytgacha qiziqish bo'lmagan? Masalan, gaz egasi siz bo'lsangiz, uni darshan olib borish kerak-ku. To'g'rimi? Hozir mana aytilyapti, jamiyatlar pul tushiradi, to'g'rimi? Qo'shimcha daromad manbai bo'lsa, nima uchun shug'ullanmas kerak? Endi u uchun o'sha siz aytgan 488 dan o'zgartirish mumkin? 488 bilan bizga masalan yuklatilgan vazifa mavjud gaz tarmoqlari va uy ichi gaz jihozlariga texnik xizmat ko'rsatish. Lekin agar qarorga o'zgartirib, bu vakolat bizga beriladigan bo'lsa, qilish imkoni bor uni. Uni faqat qaror bilan belgilab berish kerak edi. Men elektriklarga, do'stim. Mana kim? Ma'lumot. Men sizga savol beryapman. Mana bular aytayapti, biz hali gaz elektr hisoblagichga olib kelamiz, qolgani o'zining ishi deyapti. Lekin u ishidagi montajchi chalasa o'zini sohasini bilmaydigan bo'lsa hali ichiga olib kiradi-ku, a? Shu shunga qanaqa to'p ulayapsizlar degan savol beradi. Yo'q, shu masalan uni bir men iste'molchiman. Demak, bularni odami yo'q. Men o'sha uyimni ichini elektr jihozlash endi montaj u bir necha 100 metr ketadi, sim bilasiz-a? Uni juda uni bilmagan odam qila olmaydi. Lekin bilmagan odam qilsa-chi? Shundan ham rozetkalardan yong'in chiqib, uni har xil joylari bor-da. Hozir endi sizlar shunday qilyapsizlarki, odamlarni o'ziga uyog'i o'zini ishi deyapsizlar. A oldin montyor degan odam bo'lardi, uni hamma tanirdi qishloqda. U javob berardi. Hozir endi kimga borsangiz, men ustaman deydi. Har qanday ishingizni qilib beraman deydi. Bir ko'rgan bo'lsa bo'ldi. Marhamat. Kimdir buni ham nazoratga oladimi? Mana Assalomu alaykum. Men bir boyiga marhamat etilgan masala bo'yicha oydinlik kiritmoqchi edim. Demak, har bitta soha vakili unga yuklatilgan vazifalar bor. Vakolatli organ. Gaz sohasidagi vakolatli organ bu gaz ta'minoti tashkiloti.
elektr yo'nalishida o'sha elektr tarmoqlar korxonasi. Har bir shu tashkilotni o'zini funksiyalarida nafaqat iste'molchilarga o'sha gaz yoki elektr energiyasini yetkazib berish, ular bilan borib yo'riqnoma o'tish, ularni xavfsiz foydalanish ham mana shu tashkilot vakillariga yuklatilgan. Men 22-chi qaror bo'yicha etishim mumkin, shu joylari bor elektr sohasida. Baribir shu masala ochiq qolmagan. Shu sababdan agar shu gaz sohasidagi vakolatli organ joyiga chiqib, ularda vaqtlari belgilangan o'sha gaz plitalarini, gazli ishlovchi isitish pechlarini tekshirish muddatlari, shu gaz sohasidagi vakolatli organlar joyiga borgandan keyin shu narsani ko'rib, o'tda nafaqat gaz priborlari, gaz pribori davomi bu yonish mahsulotlarini tashqariga chiqarish o'sha dudburonlar hisoblanadi. O'sha gaz priborlarini bir tizimini biri dimoxodlar nosoz bo'lgandan keyin qanaqasiga gazdan biz foydalanishga ruxsat beramiz. Demak, o'sha gaz sohasidagi xodimlar joyiga chiqqandan keyin nosozlik aniqlandimi? O'sha nosozlikni joyida bartaraf etish chorasini ko'rish kerak yoki o'sha qarorda yozib qo'ygan tekshiruvdan o'tmagan, nosoz bo'lgan va yaroqsiz bo'lgan o'sha gaz uskunalaridan ventilyatsiya kanallari noto'g'ri bo'lsa yoki dudburonlardan foydalanish taqiqlanadi. Xuddi shu tartib elektr tarmoqlari korxonasida ham mavjud deb o'ylayman. Balkim noto'g'ri aytayotgandirman, chunki bu mantiqqa to'g'ri kelyapti-da. Har birida elektr energiyasi bo'yicha javobgar shaxslar bor. Yuridik tashkilotlarda. Lekin xonadonlarda yuridik shaxslar yo'q. Hozir asosan kuz-qish mavsumida asosan o'sha aholi turar joylariga nazar solishimiz kerak, sababiki o'sha ko'p yong'inlarimiz ham, fuqarolarimiz gaz bilan zaharlanishi ham iz gazini chaqnashi ham shu aholi turar joylarida bo'lyapti. O'sha fuqarolarimizni bu masalada bilimlarini oshirishimiz kerak. Endi ko'pchilik to'g'risini aytsam, men hozirgi boyiga masalaga qaytadigan bo'lsam, men juda ko'p shikoyatlarni ko'rganman mana shu tadbirkor qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar kirib. Tadbirkor degan so'zni ishlatmaydi. Qo'shtirnoq ichida bunyodkorda, u nimadir ishlab chiqaradi. Bular uyga kirib, firibgar deng, agar tekshirmasdan pul olib ketsa, firibgar deylik, chunki tadbirkor bu yaxshi so'z. O'z nomi bilan u ishlab chiqaryapti, mehnat qilyapti. Pulni yig'ib ketish u qip-qizil firibgarlik. Endi bularning ishini baribir menimcha o'sha tartibi bo'yicha agar o'sha tutun chiqarish tizimlari, dudburonlar nosoz sozligi bo'yicha gaz ta'minoti tashkiloti xulosasini olgandan keyin o'shandan keyingina gaz podключение qiladi, to'g'rimi? Nimaga davlat tashkiloti o'sha mana shu qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlarga qarab qolish kerak? Bu gaz sohasi bu masalaga bosh bo'lib buni yo o'zligisiga olib bir assotsiatsiya qilish kerak yoki davlat tarafdan bu narsa nazorat qilinmasa bu masalaga biz yechim topmaymiz. Sababi bularni ish faoliyati litsenziyalashtirilmagan, litsenziya tartibi kamaytirilyapti, litsenziya berish tartibi. Bular yagona darchaga borib o'sha tadbirkorlik guvohnomasini olyaptida, o'sha aytganlaridek ustaviga o'sha funksiyani qo'shyaptida, nimani dudburonlarga xizmat ko'rsatish i ish faoliyatini olib boryapti pul yig'ish bilan. Mutaxassis ularni taklifingiz mana ko'rsatuvimiz ham yaqinlanyapti o'rtoqlar. Taklif o'sha davlat idoralari tarafidan mana shu gaz sohasidami shu vakolatli organ oxirigacha shu masalalarni hal qilib o'zida qanaqadir bo'lim ochib yoki o'zligisiga biriktirilgan assotsiatsiya ochib bularni nima deydi o'z ishiga mutaxassislarni yig'ib o'sha yerda bularga xizmat ko'rsatadigan bularni gaz sohasidagi nima deydi tizimini yo'lga qo'yib beradigan tashkilotlar bilan ishlab ularni nazorat qilish. Nimaga
sizlar gaz berasizlar, lekin gaz chiqaruvchi o'sha dudburonlar nosoz bo'lsa, lekin sizlar baribir shu qo'shtirnoy ichidagi tadbirkorlarning xulosasini olib turib, joyiga chiqmasdan turib shuni berasizlar ularga ishonib. Bu noto'g'ri narsa. Rahmat, marhamat. Chunki bu borada to'g'ri taklifingiz, sizning taklifingiz, demak shu gaz ta'minotchisi o'sha to dudburonlargacha hammasini nazoratga olsa tizim bo'ladi-da. Hozir endi sizlar yetkazib beryapsizlar, gaz plitalarini tekshiryapsizlar. Hozir endi uylarda hammasida isituvchiligi moslamalar keldi. Ular ham aksariyati gazda ishlaydi. Demak, ularga dudburon kerak. Umuman xonadonga olib borib, kuxnani devorga yopishtirib qo'yishyapti. Hech qanaqa ko'p joyda dudburon yo'q, joyga yopishtirib qo'yishyapti. Natijada yana endi shu falokat sodir bo'layapti-da. Shuni nima taklif berasiz? Xuddi sizga hozir aytganimizdek, boyagi qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar, mana masalan bironta bir xonadon tabiiy gaz bilan gazlashayotgan bo'lsa, loyihasi ishlab chiqiladi. Loyiha berilgan texnik shart asosida ishlab chiqiladi. Montaj ishlari bitgandan keyin, haqiqatdan boyagi shu mingta tadbirkorlik subyekti tomonidan berilgan da'vatnoma u asos bo'ladi. Bizani xodimlar uni da'vatnomasini olmaslikka ertaga tadbirkor shikoyat yozadiki, meni shu nimamga to'sqinlik qilyapti bular deydi. Ye. Shunaqa holatlar bo'lganda, ular yozgan. Nima degani endi unda? Endi nega deganda, men borib, mana da'vatnomam mana shu xonadonga berganman. Mani da'vatnomam tan olmasdan yo'q. Masalan, faqat yong'in xavfsizligi jamiyatigini olasan degan talab qo'yibdi degan fikrlar ham bo'lganda. Shuning uchun biron bir reshenya qabul qilish kerakki, biron bir yechim. Haqiqatan kim bu vakolat kimga beriladi? Agar hudud gaz ta'minotiga berilgan bo'lsa, qarorga o'zgartirish kiritib, shunga qo'shimcha bir vakolat berish kerak bo'lsa hudud gaz ta'minotiga. Tokim shukib odamlar halok bo'lmasin. Maqsad bitta. Buni endi 4 ta bir firma ekan, 1000 ta firma nima kerak? Bitta tashkilot bo'lsa, uni zimmasiga yuklatilish kerak-da mana. Yusura qani sen javob berasan, mayli o'sha pulini yig'ib olsin xalqdan, lekin u rasmiy vakolatli tashkilot bo'lish kerak. Taklifim bu. Masalan, ko'p qavatli uylarni olishyapti, domlar sotib olishyapti, remont qilishyapti. Ko'chadan usta olib keladi, mana bu tezda yopamiz dedi, vitishkani dedi. Mana boshqa qilamiz, yopib tashlashyapti, boshqa qavat yoki o'sha ano demak xotin tualetga ulab qo'yishyapti. O'sha asosda ko'p juda ko'p jalba chiqib tushyapti. O'sha aholiga aytmoqchi bo'lganim, o'sha sal tushunadigan ustani, biladigan ustani ishlatsin, sal o'sha narsaga ahamiyat berishsin. Endi o'zi biladigan, bilmaydigan usta ham aralashib ketdi-da. Demoxodlarni, dudburonlarni tekshiruvchilar, mingta firmani ichida pul yig'ib ketayotganlari bor. Demak, bu borada hali qanaqadir yechilmagan muammolar bor. Marhamat. Bu borada mana hozir aytib o'tdim, mutaxassislarimiz har bittamiz fuqaromiz. Xonadonda har bittamiz fuqaromiz. Ishxonada ishchimiz, lekin uyimizda bitta fuqaromiz. Har bitta fuqaroda, demak, davlatimiz tomonidan o'sha qilinayotgan hamma ishlar insonni hayot uchun, yaxshilash uchun, insonni qadr uchun chiqayotgan qarorlar ham shunaqa. Hozir yuqorida aytilgandek holatlar, misol uchun tashlab qo'yilgan yo'q. Vazirlar mahkamasining tekshirish qarorlari bor. Agar huquqni muhofaza qilish organlari, markaz prokuratura xodimlari kelganda ular aytgan bo'lardi, har birta qilinayotgan noqonuniy, noto'g'ri narsaga javobgarlik bor. Zafarovkalar bo'ladimi? Xonadon, o'sha xonadonlarda hudud gazning tarqoqxonasi hammasiga targ'ibot tashqichlari olib borilyapti. Ijtimoiy tarmoqlar orqali aholini xabardor qilib turish kerak. Ijtimoiy tarmoq deganda faqat televizor emas, Telegram tarmoqlari bor, boshqa tarmoq. Odamlar telefondan foydalanyaptimi, o'shanga har xil baxtsiz hodisalarni boshqalarni ko'rsa, keyin o'shanga qarshi chora ulash uchun manda ko'rsatmalar, roliklarni berib, o'shani ko'rib borish kerak. Respublikamiz bo'yicha 529 ta ishchi guruhlar tashkil etilgan. Bular o'sha favqulodda vaziyatlar vazirligi, hudud gaz, uy-joy ta'minoti tashkilotini mutolashiklatlari bilan birgalikda i joylarda o'rganishlar amalga oshirildi. Biz mana shu o'rganishlar mobaynida shunga bir raqamlarga to'xtaldik. Ko'rildiki, bugungi kunda 20421 ta tabiiy gazdan foydalanish qoidalarini buzilganligi aniqlandi. Endi xuddi shunday 14411 ta suyultirilgan gazdan foydalanish mana shu o'rganish natijalarida. Endi bularni joyida bartaraf etish albatta yomon oqibatga olib kelish mumkin edi. Qarang, 20421 ta holat tabiiy gazdan bu oxirgi 2 oyda aniqlangan kamchiliklar. 14411 ta suyultirilgan gazdan, ya'ni uyga balon gaz balonda olib kelingan gazdan. Bular demak aniqlandi. Va mana shu ishchi guruhlar
o'rgangan, demek aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish uchun hududgaz tashkilotini demek qoshida 204 ta, ya'ni o'sha bartaraf etadigan maxsus ustalardan iborat bo'lgan guruhlar tashkil etilgan. Mana shular bilan birgalikda biz bugungi kunda mana shu kamchiliklarni bartaraf eta oldik. Yana biz hali vaqtimiz bor. Demek qish mavsumiga yana ozgina qoldi. Imkoniyatimiz bor. Bugun biz uyimizdagi kamchilikni o'zimiz tanqidiy tarzda ko'rishimiz kerak uyimizni. Demek mana elektr energiyamdan, elektr ta'minotimda nima kamchiligim bor? Sozmi? O'zi tanqidiy qarasin, elektriga ham qarasin, o'sha gaz ta'minotiga ham qarasin va mutaxassisni chaqirsin. Xuddi shunday elektr tarmoqlaridan mutaxassis chaqirsin, hudud gazdan mutaxassis chaqirsin, yoki o'sha favqulodda vaziyatlar vazirligiga murojaat qilsin va mana shu murojaatlari asosida uni yo'naltirishimiz mumkin. Ya'ni o'sha kamchilikni bartaraf etish yo'llarini. Yana aytib o'tishimiz kerak, biz o'sha is gazdan zaharlanish ko'pni tashkil etar ekanmi? Bugun biz o'sha dudboronlarimizni tozalab qo'yishga e'tibor qarataylik. O'sha bahor oyida biz o'sha gazni o'chirganimizdan keyin unga balkim qandaydir tiqinni tiqib qo'ygandirmiz. To'g'ri, hayotda yoki qush uyga qurgan bo'lishi mumkin. Bugun mutaxassisni chaqirib, mana shu kamchilik bartaraf etilsa, albatta biz qish mavsumini betalofat o'tkazamiz. Xo'p, sizga xulosada odamlarimiz qanday qilib hali soxta soxta emas, firibgarlardan o'zini himoya qilish uchun ulardan nima hujjat talab qilish kerak? Endi kirganda avvalambor shaxsini tasdiqlaydigan hujjatni talab qilish kerak. Chunki u har xil firibgar bo'lgandan keyin odamni uyga kirgandan keyin tunab ham ketish mumkin-da, bilib bo'lmaydi endi. Shuni ko'rsatgandiki, nima asosida? Masalan, bizlar har bir tuman gaz bilan shartnoma tuzganmiz. Biz hududiy bo'limlarimiz tuman gazlar bilan shartnoma tuzgan. Shu asosida keyin mahallalar bilan ham shartnoma tuzganmiz. Mashhurlarning asosida ular bilishi shart, ular bilishi kerak. Kim yurish kerak, nima qilinadi? Spesialistlarni ularga kiritish kerakda. Ko'pchilik boyaga aytayotganda nima deydi? Boya aytayotgan, agarda hali ham kech emas, hali ham vaqt bor. Agarda mobodo uni kimda nimasi bo'lsa, shu o'tkazmagan bo'lsa, ko'rikdan bizning nomerimiz 71-208-3550. 71 kodi bilan 208-3550. Mana qo'ng'iroq qiling, e'lon qiling narxini ham, chunki hali 100 mingdan 80 mingdan yetib har bir nimaga asbob nima uskunaga 8500 so'mdan. 8000. Tekshirish faqat. A tozalash u keyin ana shu alohida. U tozalash masalan har xil bo'lishi mumkin. Bitta nim tozalagan top-toza bo'lib, ichiga boya aytayotgan tosh tushib ketgan bo'lishi mumkin. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Shunga qarab u barg to'planib qolgan holatlar bor. Barg bargi, bunaqa holatlar juda ko'p bo'ladi. Endi siz iltimos, mana odamlarni qo'rqitadi dedingiz-ku, shu murojaat qilsin borib, men formada bo'lgandan keyin shtraf qilaman, gazingni uzib ketaman desa, har qanday odam formani ko'rgandan keyin baribir u bilan hisoblashishga tabiiy majbur bo'ladi. Unga qarshilik qilishi mumkin emas. Shunaqa qo'rqitadiganlarga odamlarni bir ogohlantiring. U qaysi holatda uni jarimaga tortish mumkin? Marhamat. Masalan, men odamlarni avvalambor hech kim uyi yonmasin, hech kim zaharlanmasin, hamma ne hasratda quradi, ne hasratda bitiradi. Endi qachonki shtraf qiladi, u shtraf u yozilmagan. U firma qilishi mumkin emas, haqqi yo'q, a? Firma ham qila olmaydi. U masalan, oldin ogohlantirish berish kerak. 3 kun, 5 kunda masalan o'sha xonadon egasiga tushuntirish kerak. Mayli, vaqtinchalik ishlatmay turing, mashinani bitiring, ishlating. Masalan, o'sha xonadon egalari ham o'zini kamchiligini biladi. O'sha mas'uliyat his qilmaydi-da, ke ertaga qilaman, indinga qilaman deb o'sha asosda yong'inlar, portlashlar o'sha asosda chiqyapti. O'sha o'zini uyiga baribir e'tiborli bo'lish kerak, demoqchiman-da. Xo'p, biz endi mana bu dudboron sohasidagi faoliyatni tartibga solish uchun kimga murojaat qilishimiz kerak? Mana o'sha yagona siz aytyapsiz, bir qanaqa tizim bo'lish kerak. Rossiya shu tizimga qaytdi, chunki ko'rdingiz, podyezdlar portlab keta boshladi. Qarasa firma ko'p, pul yig'uvchilar ko'p, lekin ish bo'lmayapti. Oxir davlat tashkiloti mana ajraldi, chunki bu hayot-mamot masalasi. Masalan, gaz bor, dudburon bo'lish kerak. Endi bu narsaga endi yuqori turgan tashkilotlarga aytamiz, o'sha gaz bilan hamkorlikda bo'lish kerak deb o'ylayman menimcha.
yana sizga kelib taqalayapti shu rostdan ham gazni qanaq qilib plitani tekshirasizda dudburon tekshirmay chiqib ketasiz. Bu mantiqqa zid-ku. To'g'rimi? Xodimlarga boyagi shu masalan yong'in qarshi kurash jamiyatimi yoki qo'shtirnoq ochidagi tadbirkorlik subyektlari tomonidan berilgan akt asos bo'ladi. Lekin bizani vakilimiz kirgandan keyin xonadonga xolidi muholamini boyagi dudburonni tortishini tekshirib ko'rish shart. Agar tekshirish quvvati yaxshi soz bo'lmasa, u gaz berib ta'minlash mumkin emas. Shuning uchun hozir bu yerda bu savol faqat gazdan chiqadigan ism bilan bog'liq emasmi? Masalan, boshqa turdagi yoqilg'ida ham ishlaydigan is gazlari bor. Uni ham yechimini topish kerak. Ham gazdagi, ham masalan boshqa turdagi ko'mirda bor, o'tinda bor. Buni ham chorasini ko'rish kerak. Ne, men u ma'noda aytayotganim yo'q, yo'q. Masalan, o'sha gazni endi maqsadimiz shu sohani biladigan, vijdonli firibgarlar emas, haqiqiy mutaxassislar kirib tekshirsa, xonadonda egasi shu pulini beradi. Beradi, beradi. Qo'rqitmasdan, to'g'rimi? Faqat shu oddiy narsani yechimi topilmayapti ekan, bu sohada emas. Chet elga ishga jo'nataman deb yuzlab, minglab odamlarni chuv tushirishdi. Hukumat rahbariyati bu bilan shug'ullandi. Mashina olib beraman deb qancha firibgarlar. Bu firibgarlarga yo'l qo'yib bersangiz, lekin tadbirkor demaylik. Bu sohada ham umuman hech qaysi sohada bunga yo'l qo'yib bo'lmaydi, lekin afsuski shunaqa holatlar bor ekan. Ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt nihoyasiga yetdi. Demak, mavsum boshlandi. O'sha vazirlar mahkamasining 954-chi qaroriga muvofiq bizga kerak bo'lsa har haftada bu mavzuni ochiq va oshkora muhokama qilamiz. Maqsadimiz demak o'zimizni ogoh qilish, ehtiyot bo'lish, hech kimni uyida mana shunaqa portlash ham bo'lmasin, is gazi ham bo'lmasin, mana shunga erishish bu ezgu maqsad. Bugun ko'rsatuvimiz endi navbatdagi mavsumdagi ilk ko'rsatuvimiz. Demak, bu muloqotlarimiz davom etadi. Ko'rsatuvimizdagi samimiy ishtirokingiz uchun hammaga katta rahmat, katta minnatdorchilik bildiramiz. Muhtaram teletomoshabinlar, munosabat ko'rsatuvining bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.